hangi yordam birila kulunga hiç demek kim yoktu bir uzunlu kurila hammalari şu videonu yordam birila pul topmasang soç nima kerak senga qoş nima kerak edi mani şu ahvolga soldi mana bo'ynimda edi mana pichoq dizi mana pichoq titragan o'sha vaqtda pichoqni tiqib olganda o'lib ketardim hali ham qochib qoldim menga ko'p zulmlar o'tkazib kelgan 3,5 oylik bolam bor qo'limda 1,5 yoshli qizcham bor hech kim menga yordam bermasa bu turishda bolam biyona qoladi erim bu ishni qilishidan sabab meni tungi klublarda o'ynashga majbur qilardi yoshsan yoshligingda pulingni qil deb majbur qilardi mana ahvolim shunaqa shu ishni qilmayman deganim uchun ana shu ahvolga tushdi yordam beringlar iltimos agar menga yordam bermoqchi qo'llab quvvatlamoqchi bo'lsanglar telefon raqamini beraman 90 733 Sohsado qurbon hayiti munosabati bilan o'zgi chegirmalarini e'lon qiladi. Alhada ya alhamdulillah o'zi uchirgan futbolkalarini elektron tasbih joyni mos bulardan xoli emas. Siz ularga erishish uchun Sohsado mahsulotlarini soqol o'stiradigan minoksidil, simirtiradigan aminokislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastlabki 1 soat ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kunda ichida dastlabki qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlarga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli prezidentimiz. Mana men ismim Ro'zmonova Marjona. 2002 yil 5 yanvar Qashqadaryo viloyat Qarshi shahrida tug'ilganman. 2019 yil 17 aprelda Usmonov Rustam ismli odamga turmushga chiqqandi. Turmushga chiqqanim beri erim menga ko'p zulmlar o'tkazib kelgan. Hech joyga murojaat qilmaganman, aytmaganman. Mana oxir oqibat mana shunaqa ahvolga qoldim. Taqqirlab ustimdan kulib hozir ham qornimda 3,5 oylik bolam bor qo'limda 1,5 yoshli qizcham bor hozirgi kunda momamni uylarda yashab turibman Ro'gzar mahallasida iltimos menga yordam beringlar erimga hech qanaqa chora ko'rilmadi bunaqa narsalarga qonunda yozilmagan ekan qachongacha meni shunaqa qiynaydi hozir majbur bo'lib shu videoni olaman agar hech kim menga yordam bermasa bu turishda bolam biyona qoladi men esa o'lib ketaman hamma odam ham yashashni xohlaydi iltimos yurtdoshlar meni qo'llab quvvatlanglar menga yordam beringlar erim bu ishni qilishidan sabab meni tungi klublarda o'ynashga majbur qilardi yoshsan yoshligingda pulingni qil deb majbur qilardi yo'q To'g'ri tushuning, qizimiz katta bo'libdi. Qiz o'stiramiz. Bunaqa ishlan qilishga uyalonman. Sog'ligim to'g'ri kelmayapti. Qornimda bolam bor. Toksikoz bo'lamman. Desam, "Ha bo'ldi, ishlamasang senga soch nima kerak? Bunaqa ishni qilmasang, pul topmasang soch nima kerak senga? Qosh nima kerak?" deb mani shu ahvolga soldi. Mana bo'ynimda edi, mana pichoq dizi. Mana pichoq titragan. O'sha vaqtda pichoqni tiqib olganda o'lib ketardim. Hali ham qochib qoldim. Voyaga yetmagan qizcham bor. Erimni bu qiladigan ishiz.
Zaksli, nikohli xotinman. Erimni bu qiladigan ishi musulmon erkaklarni anonsiga to'g'ri kelmaydi. Iltimos, meni qutqaringlar qo'lidan. Menga yordam beringlar. Qo'limdan hech nima kelmayapti bir o'zimni. Ko'ringlar hammalari shu videoni yordam beringlar. Mana ahvolim shunaqa, shu ishni qilmayman deganim uchun ana shu ahvolga tushdim. Yordam beringlar, iltimos. Hammalaringizga rahmat. Agar menga yordam bermoqchi, qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, mumam telefon raqamlarini beraman. 90-733-41-67 mumamni raqamlari. Iltimos, menga yordam beringlar. Iltimos qilaman sizlardan.